Salom do'stlar, siz bu qiziq kanalini tomosha qilyapsiz. Italiya B seriyasining Virtus Entella va Vicenza klublari o'rtasidagi o'yinda futbol tarixidagi birinchi yashil kartochka ko'rsatildi. Bu haqda iSport xabar bermoqda. Italiyada nufuzli jihatdan A seriyadan keyin turadigan B seriya mavsumi boshlanishidan avval yangi yashil kartochkani joriy etish taklif etildi. Qizil va sariq kartochkalardan farqli ravishda yashil kartochka rag'batlantirish sifatida ko'rsatiladi. Futbolchiga yashil kartochka u o'yin davomida munosib xatti-harakat ko'rsatsa, qoida buzganini tan olsa, raqib futbolchisiga yordam bersa va shunga o'xshash fair play amallarini bajarsagina ko'rsatiladi. Futbol tarixidagi birinchi yashil kartochka Vicenza klubi a'zosi Kristian Galanoga ko'rsatildi. O'yinning 53-daqiqasida referi Virtus darvozasi tomon burchak zarbasi belgilagan edi, ammo Galano to'p raqib futbolchisiga tegmaganini aytdi va burchak zarbasi bekor qilindi. Shu bilan rolik nihoyasiga yetadi. Kelgusi ma'lumotlarimizni o'tkazib yubormaslik uchun ekrandagi obuna bo'lish tugmasini bosing. Keyingi roliklarda ko'rishguncha, xayr.